الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Ey Allahqa, Allah'ның peygamberiga iman etgan ve İslam şeriatiga amal qiladigan kishilar. İsa alayhissalomga ergashgan mu'minlar Allah'ның dinining yordamchilari bo'lgandek, sizlarmo Allah'ның dinining yordamchilari bo'linglar. Maryam o'g'li İsa yenidagi mu'minlarga mening kishilarni Allah'ның diniga da'vat qilish ishlarimda aranglardan menga kimlar yordamlashidu deganda, ular biz Allah'ның dinining yordamchilarimiz dedi. İsrail avlodidan bir bölüki iman etdi. Yana bir bölüki kafir bo'ldi. Allohga va uning payg'ambariga iman etganlarni qo'lladik. Ularni xristian firqalari ichidagi dushmanlariga qarshi kuchlantirdik. Uning bilan ular dushmanlariga g'olib keldi. Bu Muhammad alayhissalomning kelishi bilan amalga oshdi.